Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Men sizlar bilan Robert Playerman. Bugungi videoda singlim bilan birgalikda Splash Force Group 2 o'yinida birga bir duel o'ynaymiz. Salomlashib qo'y. Hammaga salom do'stlar. Bugun akam bilan videomiz. Tak do'stlar, unda bo'lsa birinchisida biza birga bir pichoqda urushamiz. Oddiy pichoq ham bo'ladi. Oldingmi? Da, короче, ke, o'rtaga. Do'stlar, birinchisida biz pichoqda urushamiz, do'stlar. Hozir meni singlim qayerdaligimni ko'rmay qoladi. Salom alaykum. Salom alaykum. Ya, Voy. Ikkinchisida bo'lsa biz qiz bo'ldi, anaqada bo'lsa ham bo'lardi-yu skinda. Ikkinchisida biz bo'lsa pistoletda urishamiz. Men oddiy pistoletda urishaman. Ana spetsnazlarnikida. Singlim bilmadim. Singlim ham o'shanda urishyapti. Men mana shunday deb turasan, chiqarib tashlayman. Bemalol do'stlar. Problema, muammo bo'lmaydi menda. Men orqangdaman. Ko'rdinglarmi do'stlar, bitta o'q yorib yubordim. Gapirsana. Endi bunisida bo'lsa biz dravobikda urushamiz. Singlim yonimga kelsam, lekin anaqa qilib berardim. Bir nima edi? Dravobik. Vaqtga. Dravobik deyapman, doktor. Men bu yoqqa o'rta ikkiga ham beraman. Kimsiz? O'zing puling yetarkan-ku, olmaysanmi? Ol. Hozir olaman. Tak do'stlar, hozir singlim olyapti. Singlim, короче, Winchester oldi. Winchester juda ham zo'r dravobik, bilasizlar. Agar bilganlar bor bo'lsa, ya'ni biladiganlar bor bo'lsa. 1 2 3 kesin keldik. Yo'mayu do'stlar, bosilmay qoldi anaqam. Bitta urinishda o'ldirdi. Bitta urinishda o'ldirdi. Ana endi mana bu SMG bor, o'shanda urishamiz, короче do'stlar. SMG? Ha, SMG. Mana mana bu SMGsi bor. Tak do'stlar, mana shundan xohlaganingni olaver. Men bizonni olaman. Men yonida. Tak do'stlar, короче, yana o'rtaga borib urushamiz birgalikda. Do'stlar, iltimos kanalga obuna bo'lib qo'ying va like tugmasini bosib qo'ying va biz bundan qiziq videolar chiqaramiz. Duatini o'ldirib qo'ydi. Singlim, короче, kuchaydi do'stlar. Tak do'stlar. Ya'ni endi men bu oddiy avtomatlar bor, mana shuni urishamiz. Men mana buni olay, menga yoqadigani mana shu. Tak do'stlar, ketdik. Tak, короче, o'rtaga boramiz. Yirtvaration Corporation qilamiz. Yorvaration Corporationni o'zgartirib Yirtvaration Corporation qilamiz. Tak, ana endi snayperda urushamiz. Men SVD oldim. Suyunim AVM oldi. AVM lekin hali unga erti. Tak do'stlar, o'ldirib tashladik buni ham. AVMni minus taraflari bor, o'qigancha 10 soat ketadi. Ana endi biz nima edi? Pulemyotlarda urushamiz. Tak do'stlar, men buni oldim. Men buni oldim. Puling yetarkanmi? Yo'q, yetmaskan. Bu yoqqa men senga berib yuboraman. Singlimning puli yetmaskan, короче, do'stlar. Do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Like esdan chiqmasin. Komment ham bosib qo'y. Otmay turma, avvali. Mayli, sen o'shanda urishsan, men 1 2 3 ketdi. Do'stlar, boshlashsam bo'lar ekan. Atigi bitta bosdim. 20 ta joni qolibdi. Tak, ana endi xohlagan narsada urushamiz. Endi 5 ta raund xohlagan narsada urushamiz, keyin boshqa zonaga sekin o'taveramiz. Singlim anaqa avtomat turishayotgan ekan. Yo'q, men bosishga uspet qilmadim. Kuchingiz kuchaydi. Kuchingiz kuchaydi. Так, do'stlar, mana bu avtomatlarning dudasini bittasini olib olamiz. Так, avtomatlarning dudasi. Man ham avtomatlarni dudasini oldim. Ё-моё. Так, do'stlar, u ham manikiga o'xshagan olibdi, qo'ltig'ini yorib tashlaymiz. Так, короче, ketdi братишка m yoniga. E, to'xta, mani pulim yetmas. Nimaga yetmas? O'tyapti. A, u bo'lmaydi. Mana shularni Winchester ol, Winchester. Nima bor? Mashina ol, puling yetadi. Так, tez tez kel. Hozir. Братишка, man ketishingga qolish uchun ancha vaqt bor. Karillamaslik kerak-da. Bitta urinishda o'ldirdim. Bitta urinishda o'ldirdi. Так, короче. Do'stlar, men modimni yoqib oluvdim. Pul modini faqat. Ba'zi g'ishtlar bor, hammasini yoqib oladi. Men hammasini ham yoqmayman, faqat keraklilarini yoqaman, bo'ldi. Uni ham zerikib ketaman agar ko'pini yoqib olsam. Nima olasan? Так, akam ol. Так, do'stlar, hozir kontrolda bemalol o'ynayapman do'stlar. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, ukalarim bilan o'ynaganimda hadeb chiqib ketaverardi. Lekin hozir chiqib ketmayapti. Eh. Do'stlar, keyin bu meni родной singlim emas, bu anaqa Salohiddin bor-u, ukam ana o'shani singlisi. Родной singlisi. Singlichasi. Bu tez tez. Nima olmoqchisan? Bo'lmaydi-yu. Anaqa ol, kalash. Kalash ol hozirdagi avtomatdan. Kelur. Bemalol. Menga hali yetishgancha bor-u. Qotib qoldi-da telefonim. Bo'lmasa Давай, ana endi bitta bir marta do'stlar, necha marta o'ynadik? Do'stlar, короче, ana endi boshqa zonaga o'tamiz. Boshqa zonaga o'tganimizdan keyin videoni davom ettiramiz. Do'stlar, mana kirib oldik. Yana house kartasiga qaytdik do'stlar. Avtomat beraymi? Bilmayman. To'xta, birinchisida pichoqdi. Shu pichoq olib-da. Так, do'stlar, mana bunaqa qilib o'ldirib tashlayman. Da, maydonga kel. Pichog'iga puling yetmaydi, do'stlar. Pichog'iga puling yetmaydi. Berasiz. Mana o'zimnikida bor. Voy, kel. Maydonga chiq. Ya. Maydonga kelsa chiqsangchi, bekinmasin. Qayerda yuribsan? O'ynalan yon deydi-ku hozir. Bilmayman. Kel. Do'stlar, keyin hozir skinimizni ham almashtirdik. Birinchi bo'lib men o'ldiribman. Mayli. Mayli emas. Mayli deyilmaydi. Endi pistolet turishamiz do'stlar. Sana devorning orqasiga o'tib oldi, qo'lingni ko'rsatdi. Keyin akangga o'xshab devorning orqasidan o'tib bo'lmaydi-yu dedi. Voy, короче. Voy, короче. Avtomatda o'tib olsanmisan? Yo'q, pistikchada. Avtomatda o'ldirib otding-ku. Hozir men ko'rdim. Yo'q, pistikchada o'tirdi. Так, ana endi yana dробовикni. Senim ikkitadan o'qilishdan oldi, lekin u ham dahshat jon oladi-yu. Ba'zida bittada o'ldirib qo'yadi. Agar hozir suhbat qilmasam, bittada o'ldirib yuboradi. Voy. Kallang ko'rinib turibdi hozir, otsam bo'lar ekan. Voy. Yana yutqizib qo'ydim. Yana yutkazib qo'yding. Ana endi mana bunaqada avtomatlarning dudasida SMG S bor-u. Mamami? Ha, mana shu. Ol o'shani bittasini. Rasosdan oldik. Avtomatning dodasi, avtomatning dodasi har doim avtomatning dodasi bo'ladi. Corporation qilib yuboradi. Do'stlar, kanalga obuna bo'ldinglarmi, like bosdinglarmi? Do'stlar, agar obunachimiz juda ham ko'payib ketyapti. Endi juda emas, 10 tacha oshdi obunachimiz. Yana obuna bo'laveringlar. Yanada ko'p videolar chiqaramiz. Да, ana endi oddiy avtomatlar bor, o'sha mana buni olamiz. Olaman buni. Bularga. Hop, pastga tushamiz, o'ldiramiz. Voy, do'stlar! Pulemyotni o'ldiribsan-ku. Так, ana endi snayperni. Snayper. Men yana SVDdan o'ldim. Snayper o'zicha крыса larniki. Snayper olgan odam крыса bo'ladi. Men poylamasdan otaman hozir. Qayerda yuribsan? Uyni ichiga kiryapti. Qayerdan O'ldi. ko'rdingiz? Telefoningdan ko'rdim. Ana endi pulemyotni. Poyga olgan odam. Ha, mana shunaqadan oldim. Pulemyot boshqa. Ma, beraman. Uyning ichidamisan? Yo'q. Ana kichkina uy ichi bor-u. Mini. Mini uyning ichidamisan? Mana. Qanasan? Otilib ketding. Qayerdasan? Mana. Ha. To'xtab tur. Ma, to'xtab tur, otmay tur, men o'zimga olay. To'xta. Ketdi. Так. Afsuski o'lib qoldim. Ana endi o'zimiz xohlagan narsada. 5 raund, 5 raund. Akim. Bu birinchi raund hisoblab turamiz. Oldingisida вообще o'tib ketdimi deyman, do'stlar. Qattigina. Bo'ldi, ko'rdim. Telefoniga qaradim hozir. Yo'q. Birinchi raund o'tdi, endi ikkinchi raund do'stlar. Так, ikkinchi raundda biz yana o'zimiz xohlagan narsada urushamiz. Yana mana shu avtomatda urishaman. Так, do'stlar, короче, mana bu yerdan o'tamiz. Otib tashlaymiz. Men ko'rmay qoldim. Men oynadan o'tdim. Ikkinchi raund o'tdi do'stlar, uchinchi raundga keldik. Men yana o'sha avtomatda urishaman. Men esa boshqa. Majburman. Majbur. Ha, tepada ekan. Voy. Mana To'rtinchi raund. Mashinada oldi. Mashinada otdim. Men успеть qilmadim otishga. Ha, Winchester olaman. Qayerda yuribsan? Ana ekansan. Yo'q, Xoqon emas. Tepada. Eng oxirgi raund do'stlar, ana endi yana o'sha. 1, 2. Bo'l, tez-tez. Так, avtomat. Voy! Uni telefonga qarayapman do'stlar. Unda bo'lsa biz sizlar bilan xayrlashamiz do'stlar. Maydonga chiq, xayrlashib olaylik. Так, ketdik. Maydonga tezroq. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Men sizlar bilan Robert Player va Sinim bo'ldi. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Xayr.